Yani metronun ağzı işlepti mi? Hani. Gördüler mi? Sanatkarlar ketme ketliği devam ediyordu, hürmetli dostlar. Hani, kim gelirken? Soğuklarımız köpü hal, doğru mu? İhtiyar bari, eşya açıya. Köp eken soğuklarımız. Kani, koramız. Kaç sanatkarımız? Eeeh! Azad-ı Nursaidova! Zor bekettim. Azad abi, var mısınız? Eee, var mısınız? Assalamu aleyküm. Karola bu kim kapısı? Korsiyamızdan kursan mısın? Gelin, ödürün. Merhaba. Ançadan beri sizi zor bekatımızda kutuyatıyorduk. Bana yangi yıl keçesinde sizi koruş nasip kıldı. Kegeniz için rahmet sizge. Rahmet, sağ ol ile. Bugün nasip bekende indi. Şimdi en kızık narsas şu ki, şunca kutuyuk zor bekatımızda da ve aynen yangi yıl kününü. Ne kılıyorsunuz siz metroda? Şimdi bilasizlar ki, yangi yıl sarguzasht. Sarguzasht. Demek sarguzashtlar yaxshi ko'rarkansiz. Albatta, ekstrem yaxshi ko'raman, ekstrem. Hay. Oxirgi marta qachon metroga tushdingiz? To'g'risini aytaymi? Ha, to'g'risini ayting faqat. Shu studentlik davrimda. Studentlik davrimda. Eski qaytganingizda 20 yil bo'pti. 20 yil oldin chiqqan ekanman. Oho. O'zi metro desa hamma studentlik paytini eslayapti. O'sha hamma san'atkorlar. Sizchi qachon oxirgi marta tushdingiz? Studentlik paytimda. Mana bugün siz uchun juda ham ko'p sovg'alar tayyorlab qo'yganmiz. Qiziqarli shartlar, qo'shiqlar ham eshitamiz. Chunki mana Ozoda xonim Nursaidovadan qo'shiq eshitishni xohlagan muxlislarimiz turibdi mana. Kutishyapti, raqsga tushamiz deb. Bugun shu qo'shiqlar tayyorlab kelgansiz menimcha. Endi menga shu ko'rsatuvga chaqirishganda aytishdiki, bir original qo'shiq bo'lsin. Endi original qo'shiqni hozir hamma kutayotgan, mana shaxsan muxlislarim kutayotgan bir qo'shiq bor. Yaqinda bir klip oldim. Shu qo'shiqni Oltin baliq deb ataladi. Oltin baliq? Endi bir ordinarniy so'rashdi-da, mandan ordinarniy. O'zda ordinarniy. Qarang, bilganimizda shu original qo'shiq haqida bilganimizda kalxat olib keldik, boyoqli mana olib keldik. Bitta baliq olib kelamiz. Bitta baliq olib kelamiz. Olib keldik sovuq o'lkalardan. Sher shu yerda tayyor. Bitta shu oltin baliq olib kelamiz. Bilganmiz. Olib keldim-da oltin baliq. Bo'ldi, endi o'rnini to'ldirar ekanmiz-da oltin baliqni. Endi bugun mana hurmatli do'stlar, hozir mana intriga tashab qo'yildik. Hamma qiziqadi hozir. Men ham qiziqyapman. Oltin baliq qanaqa ekan endi, qanaqa bo'lar ekan? Eshitamiz. Hali ungacha bor. Lekin mana OZDP 2021 yilga rejalarini aytsangiz. Mana nima rejalar bor? Konsertmi yoki qanaqa bir? Endi mana shu bir narsani hamyurtlarimizga aytishimiz kerak. Biz baxtli odammiz-da. Nega? Chunki bir ajoyib 2020, ya'ni 2020-yilni biz ko'rdik. Qolaversa bir ajoyib ancha yil bir zavondoshlarimiz ba'zilar ko'rmadi shu narsani. Lekin shu koronavirus bormi, boshqa narsa bormi? Ya'ni biz haligi ajoyib odammiz, baxtli. Hamma narsani ko'rdik bir yil ichida. Har xil sinovlarni boshimizdan o'tkazdik. Hamma sinovni ko'rdik. O'shaning uchun demoqchimanki, mayli haligi konsertlar planlashtirgan edik, boshqa. Lekin mana shu davr ichida bizga sinov bo'ldi, o'sha bir toblandik hammamiz. O'shaning uchun demoqchiman, endi o'sha 20-yilda qolib ketgan hamma ishlarni 21-da qilamiz. OZDP hozir mana yangi ijod to'g'risida gap ketdi. Mana shu savolni bermoqchiman. Dunyo miqyosidagi san'atkorlardan, qaysi xonanda bilan duet kuylagan bo'lardingiz, agar sizda shunaqa imkon bo'lsa? Mana shu xonanda bilan duet kuylayman deganingizda, dunyo miqyosidagi. Dunyo miqyosidagi. Aha, sizning fikringiz qiziq shunga. Hech o'ylamagan ekanman. Menimcha J-Lo bo'lsa kerak. Oh! 2021-yilda bo'lib qolsa? Hozir bo'lib qolsa-chi, mana qara, kiyim kelganlar o'sha. Nasib. Qizig'i u ham oltin baliq etsa. J-Lo. Mana elflarimiz sovg'ani tayyorlab qo'yganlar. Demak, sizda sovg'amiz, sovg'ingiz tayyor ekan tomoshabinlarimizga. Demak, bizda ham siz uchun sovg'a bor. Marhamat. Elflarimiz o'zi shaxsan olib keladi hozir. Marhamat elflar. Marhamat, sovg'ani eng zo'r uyingizga bemalol olib ketishingiz mumkin, Ozoda. Katta, faqat katta. Mashinada keldingizmi? Mashinada. Bola olib chiqib berishadi. Uyingizda maza qilib ishlatsangiz bo'ladi. Ichini ochib. Qo'rqarkanlar, Ozoda va qo'rqarkanlar, bilib qoldik. Nima bu? Bu anakonda-ku. Yo, kartoshka. Nima bu? Anakonda emas, anakondaning kichkinasi. Tri, bu. Tri, qo'rqasmi ilonlardan? Iya, albatta.
İlonda korkasizmi? Bitta olaveringmi? Yo'q, yo'q deyman. Obdashim, elflar, elflar, bo'l, olib ketinglar. Bo'l, olib ketishinglar mumkin. Moshinangiz tashqaridami? Moshinalarga sotib qo'ysiz. Yo'q, kerak emas. Kino sho'rva qilasiz? Yo'q. Yo'q, kerak emas deydilar. Ana. Va, kayfiyatingiz qalay? Adrenalin? Adrenalin qo'shildimi qonga? Yaxshi. Yaxshi. Birinchi qo'shiq eshitib, keyin shart bajaramizmi? Nima qilamiz? Keling, birinchi qo'shiqqa. Yo'q. Muxlislarni ham qiynaylik azizim. Ha. Qiziqtiraylik. Qiziqtiray. Bo'lmasa, bir qilaylik. Hozi. Yo'q. Yo'q, birinchi hozi qiziqarli shart. Yo'q, shart. Birinchi shart bajaramiz. Qo'shiq. Mayli, oxirida ko'ramiz. Oltin baliqqa yetkilari kelsalar aytamiz. Yaxshi. Bo'lmasa, birinchi shartga navbatni beramiz. Marhamat. Xo'sh. Hozi shartimizni Ya'ni qiziqarli shartimizni qonun qoidasi shundan iborat. Jahongir, keling, mana oldimga kelib olasiz. Men ham bilmayman, o'z taylab qo'ygan. Keling bu yoqqa, mana oldimga keling. Qo'lingizni berasiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Tinchmi? Sizlar yaxshimi? Bugundan boshlab sizni men olib ketaman deb qoling. Yo'q. Endi siz qo'lingizni berasiz, Ozoda opa. Mana. Hozir ikkala o'yinlarni, qo'linglarni boyladim. Ya'ni ikkala o'yinlarni ishingizlar bir-biringizga juda ham bog'liq hozir. Birga ish qilmasangiz bo'lmaydi. Xo'p. Ya'ni birdan bo'lib Ko'rib turibsizlar, oldinglarda korobka, ya'ni sovg'ani korobkasi va mana bu gulli qog'oz. Gulli qog'ozni korobkani chiroyli qilib sovg'a tariqasida ikkala o'yinlar birga o'rashinglar kerak. Bitta qo'ldami? Yo'q, bitta, bitta qo'l, ikkala o'yinlar. Mana ikkala o'yinlar deysiz, siz, siz o'ng qo'l bo'lasiz, Ozoda opa siz chap qo'l bo'lasiz. Bitta odamning qo'lida ishlashinglar kerak. Bu qo'lni ishlatmaysizlar. Bo'ldi. Chap qo'lim quloq olsa bo'ldi. Demak, tushunarli-a, shartimiz tushunarli, Ozoda opa. 1 2 3 ketdi. Ha, Ozoda opa. Aha. Yo, mana qilinardi-yu, qattiq qilib nima qilinardi? To'xting. Endi Ozoda opa, tirsaklarni ham voy, gap yo'q. Voy! Mana chap qo'lim kuchlidi. Chap qo'l ancha. Hamma ishni chap qo'l qilyapti azizlar. Aha. Uni qirqish kerak abi. Men bu yerni tozalab turaman, Ozoda opa siqib turavering. Aha. Aha, aha. O, Ozoda opa, oldin sovg'a o'raganmisiz deyman-da ya. Aha. Ha, o'raganman. O, yaxshi. Mana qilib olaver, Ozoda opa. Aha. Aha. Skoch, skochlash kerak emas, skoch olaman. Voy, men ochilmagan ekan, qara, ayting. Chap qo'l ochish kerak edi. Voy, och. Ozoda opa. To'xta, aha. Aha. To'xtab turibmi, Ozoda opa, ketmayman hech qayerga. Hop, Ozoda opa. Bitta qo'lda azizlar, bitta qo'l hamma narsa. E, Ozoda opa, bitta qo'l faqat sizga ochyapti. Voy, men o'shab turaman. Aha. Ketdi. Endi qana qilib qirqasiz uni? Qirqishmi mana o'zbekcha. Ana bo'lmasa. Ana? E, gap so'z yo'q. Aha. Aha. Yaxshi. Ozoda opa, keyin kimga beramiz bu sovg'ani? Hech kim olmaydi-yu. Pulga ham sotsak olmaydi-yu. Yo'qot dedim. Aha, qaychi bor ekan mana, qaychi. Yaxshi. Aha. Hop, endi topfolab o'tirasiz endi hozir. Yaxshi, yaxshi, yaxshi qo'llab-quvvatlab turamiz. Aha, aha. Aha. Ha, Ozoda opa. Lekin tan olish kerak. Aha. Chaqamaganman. Hamma ishni chap qo'l qilyapti, to'g'risi. Aha. Ha. Yaxshi. Ana, mana skoch. To'ntarib olinglar. Qiynalmasdan to'ntarib olinglar. Ay, Ozoda opa, yo'qotib qo'ydim. 3 2 Yo'qotib qo'ydim, Ozoda opa. Stop. Yo'q, bo'ldi. Stop. Yo'qotib qo'ydim de. Deyarli tayyor bo'ldi-ku mana. Endi vaqtimiz chegaralangan edi. 1 daqiqa vaqt ajratildi. Bu sovg'ani kimga jo'natamiz endi? Kimga jo'natamiz? Endi avvalambor gap sovg'ada emas, gap e'tibor. Harakatda. Harakatda va e'tibor. Biz mehnat qildik. O'rtalar chap qo'lda. Mana azizlar ko'rishinglar mumkin. Ozoda Nursaidova hamda Jahongir Xo'jayev tomonidan yasalgan, ya'ni o'ralgan sovg'a. Azgina bo'lsa ham udaladik-ku, azgina bo'lsa ham. Lekin gap so'z yo'q. Qarsak. Azgina bo'lsa ham. Eng kerakligi mehnat qildik, harakat qildik. Eng kerakligi pozitiv kayfiyat bera oldingiz, Ozoda. Eng kerakligi endi har bir shart bajargan inson bilan bu yerda rasm tushamiz. Diyorbek bizni rasmga olib qo'yadi, yuring. Selfie zonamiz. Biz shart bajardik. Bajargan odam tushadi. 1 2 3 Yip! Yay! Bu shunaqa tutib qolam. Ahamiyat bermang. Yana birga tushamiz. Endi birgalikda. Baqirib 1 2 3 Ey! Ana. Nihoyat. Va nihoyat. Kutilgan premyera. Oltin baliq.
İşten sonra etadi Ozoda Nursaidova. Marhabat. Har kimga har narsa kerak bajara olmay qoldim bechora balim haddan oshgan kamdir ehtiyojini qo'ying o'zim uchun yashasin u ham qilib hayotining ehtiyojini ko'p narsa so'ramang oltin balimdan oshna bo'lmang nafsni ovora bilan ko'p narsa so'ramang Gap söz yok o zaman. Maza kıldık. O şey tişi tora degan joy zo'r ekan. Ha, zo'r ekan. Ozoda aka, to'g'risi maza qildik. Juda ham pozitiv energiya berdingiz biz uchun. Muxlislar ham xursand bo'lib qolishdi. Endi haqiqiy sovg'aga navbat keldi. Haqiqiy sovg'a. Marhamat. Yo'q. Aga bemalol joylashib o'tirib olaveraymi? Bemalol u anaqa, u beozor, chaqmaydi, faqat ishlaydi. Marhamat. Marhamat. Mana. Ey rahmat. Faqat bunun şartı şu yerde aşıyız gerek. O'tgan yilga o'xshab. Esizde bo'lsa o'tgan yildan sovg'a berganmiz. Aha. Yo, o'lib qoladi naqa, men jonivori va qaslashaman. Aha, ichini ochasiz. Ochib ko'ring buni. İçini ochasiz. Ochib ko'ring. Yo, och bemalol ochib ko'ravering. Sababi bor nimaga? Wow. Sababi bor. Muxlislarga ko'rsatasiz, ochib. Lamborghini. Lamborghini, endi keyingi oltin baliq sovg'a qilaylik. Lamborghini qo'shiq. Rahmat, rahmat. Mayli, unchalik bo'lsa ham mayli-da. E'tibor. Qoyil. Ozoda aka, endi yangi yilga tilaklaringiz bo'lsa, muxlislarga bemalol izhor etishingiz mumkin kutishyapti. Avvalambor shukr qilamizki, mana yangi yillarda o'ynab kulib, faqat shu pozitiv ulashyapmiz. Pozitiv energiya olyapmiz. Muxlislarimizdan. Mana shu kelayotgan 2021-yil hammamizga faqat baxt olib kelsin. Hamma qanaqadir negativ narsalar yoki bir nima yomon narsalar bo'lmadi-yu, endi bir qanaqadir negativ narsalar bo'ldi. O'sha 2020-yilda qolib ketsin. Bundan buyon biz faqat konsertlarda, tadbirlarda, yaxshi kunlarda xalqimizga xizmat qilaylik, to'ylarga boraylik, to'ylar qilsin, biz boraylik. Yurtimiz bundan ham gullasin, yashnasin. Biz san'atkorlar xalqqa, elga xizmatida doim bo'laylik. Rahmat. Joningiz omon bo'lsin.
Zor bekatda sizi ko'rib turganimizdan xursandmiz. Ana endi Jahongir hozir sizga jeton beradi. Persatga kelmaysizmi nargi bekatda? Uyga to'g'ri ketasizmi? Uyga to'g'ri ketaman. Uyga to'g'ri. Mana sovg'alar keldi. 2021 yil vagoni mana. Rahmat. Ana. Ko'rishguncha yana ko'rishguncha deb qolamiz hozir deb. O'zingizni ehtiyot qiling. Rahmat kelganingiz uchun.